Bugün ba'a yabi'u bay'an sotmoq fe'lini muzorisini majhulini o'rganamiz. Majhuli yuba'u keladi. Aslida yuya'u demak bunu majhul qilish uchun aslini olaylik. Yabi'u fe'lini majhul qilish uchun oxiridan oldini fathali qilamiz, harfi muzoriyatni zammali qilamiz. Yubya'u bo'ldi. Endi yoni harakatini o'zidan avvalgi harfga beramiz. Yubay u bo'ldi. Yo asli harakatli edi. Hozir oldi fathali bo'lib turibdi. Shuning uchun yoni alifga qalb qilamiz. Yuba'u hosil bo'ladi. Ma'nosi sotiladi. Tuslanishi yuba'u, yuba'ani, yuba'una, tuba'u, tuba'ani, yuba'na. Tuba'u, tuba'ani, tuba'una, tuba'ina, tuba'ani, tuba'na. Uba'u, nuba'u. Ana endi bu 14 sig'ani ichidan muannas jam muannaslarni ko'rib chiqamiz. Yuba'na dedik. Yuba'na yoki tuba'na mana. Demak, aslida yudrobna. Yub ya'na. Edi. Yo fathasini oldingi harfga beramiz. Yubay na bo'ldi. Yo asli harakatli oldi fathali alifga qalb qilamiz. İki sukun jam bo'ldi. İki sukun orasida demak alifni hazf qilib yuboramiz. Shunda yuba'na. Yuba'na yoki tuba'na hosil bo'ladi. Demak, jam muannasda mana shu ikkita qoida bor. Qolganlarida yuqoridagi 12 sig'ada shu mana bu o'rgangan qoidamiz ishlab beradi.